Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugun men siz 40 yoshdan 65 yoshgacha va undan kattaroq fuqarolarga juda ham muhim, hayotiy ahamiyatga ega bo'lgan bir mavzu haqida gapirmoqchiman. Ushbu ma'lumot har biringizga tegishli bo'lib, sizning kelajakdagi farovonligingizni, xususan pensiya ta'minotingizni bevosita belgilaydi. Bu shunchaki bir video emas. Bu sizning ertangi kuningiz uchun strategik qo'llanma. Shuning uchun iltimos, videoni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling. Hozirning o'zida kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Chunki bu ma'lumotlar ko'proq odamlarga yetib borishi juda muhimdir. Muammoning mohiyati keling. Avvalgi tizim qanday bo'lganini va hozir nimalar o'zgarganini tushunib olaylik. Bir necha 10 yillar davomida bizning jamiyatimizda pensiya tizimi nisbatan sodda va ancha tushunarli edi. Aksariyat odamlar davlat korxonalarida yoki tashkilotlarda ishlagan, mehnat daftarchalari muntazam yuritilgan, ish staji aniq bo'lgan va pensiya yoshiga yetganda pensiya fondiga murojaat qilish kifoya edi. Ko'pincha pensiya hisoblashning aniq formulasi mavjud bo'lib, u avtomatik tarzda qo'llanilardi. Odamlar o'z kelajagi haqida bunchalik chuqur qayg'urishga majbur emas edi, chunki tizim ko'pchilik uchun bir xil ishlardi. Mehnat daftarchasi bu sizning butun ish faoliyatingizning asosiy hujjati edi va u barcha ma'lumotlarni o'zida mujassam etgan. Hatto ba'zi holatlarda agar sizning mehnat daftarchangizda qandaydir kamchiliklar bo'lsa ham, ba'zi tashkilotlarda yillar davomida ishlaganligingizni tasdiqlovchi arxiv ma'lumotlar topilardi. Ya'ni tizim ko'proq inson omiliga va yozma hujjatlarga asoslangan edi. Bugungi kunda esa vaziyat tubdan o'zgargan. So'nggi yillarda pensiya tizimida bir qancha muhim islohotlar amalga oshirildi. Eng muhimi, pensiya hisoblash metodologiyasi murakkablashdi, ish stajiga qo'yiladigan talablar o'zgardi. Pensiya yoshi ba'zi hollarda qayta ko'rib chiqildi va eng asosiysi tizim raqamlashtirildi. Endi sizning pensiyangiz nafaqat mehnat daftarchangizdagi yozuvlarga, balki pensiya jamg'armasiga amalga oshirilgan real ijtimoiy to'lovlarga asoslanadi. Bu degani, agar siz norasmiy ish joylarida ishlagan bo'lsangiz yoki ish beruvchingiz siz uchun to'lovlarni amalga oshirmagan bo'lsa, bu yillar sizning pensiya stajingizga kirmaydi. Bu o'z navbatida ko'plab fuqarolar uchun kutilmagan muammolarga olib kelishi mumkin. Axir, agar sizning mehnat daftarchangizda 25 yil staj yozilgan bo'lsa-da, lekin bu yillarning ma'lum bir qismi uchun real to'lovlar qilinmagan bo'lsa, pensiya fondi bu davrlarni inobatga olmaydi. Shuningdek, tizimning raqamlashtirilishi tufayli har bir fuqaroning shaxsiy hisob varag'iga kiritilgan ma'lumotlar asosiy rol o'ynaydi. Bu esa eski qog'oz hujjatlar asosidagi tizimga o'rganib qolgan ko'pchilik uchun yangi yondashuvlarni talab qiladi. Pensiya yoshiga yaqinlashayotganlar yoki hozirda 60 yoshdan oshgan har bir fuqaro o'zining pensiya kelajagi uchun shaxsan mas'ul ekanligini anglab yetishi shart. Davlat tizimi endi hamma narsani siz uchun qilib bermaydi, balki sizning faol ishtirokingizni talab qiladi. Birinchi asosiy qism: nimalarni bilish kerak, kimlar tashvishlanmasligi kerak. Keling, nimalarni bilishimiz kerakligini batafsil ko'rib chiqaylik. Pensiya tizimida eng muhim o'zgarishlardan biri bu pensiya yoshidir. Odatda erkaklar uchun 6 yosh va ayollar uchun 5 yosh bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda bu ko'rsatkichlar asta-sekin o'zgarishi mumkin. Masalan, ayollar uchun pensiya yoshining bosqichma-bosqich oshirilishi nazarda tutilgan. Shuningdek, pensiya olish uchun talab qilinadigan eng kam ish staji ham o'zgargan. Avvalgi yillarda ma'lum bir minimal staj bilan pensiya olish imkoniyati mavjud bo'lgan bo'lsa, hozirda qonunchilikda belgilangan to'liq pensiya olish uchun kamida 25 yil erkaklar uchun va 20 yil ayollar uchun ish staji talab qilinadi. Bu stajga nafaqat mehnat daftarchasidagi yozuvlar, balki ijtimoiy sug'urta badallari to'langan yillar kiradi. Ya'ni ish staji endi faqat yozma hujjatlarga emas, balki real to'lovlar asosida shakllanadi. Endi kimlar tashvishlanishi kerakligiga e'tibor qaratamiz. Biri, norasmiy ish joylarida ishlagan yoki hozirda ishlayotgan fuqarolar. Agar sizning ish beruvchingiz siz uchun ijtimoiy sug'urta badallarini o'tkazmagan bo'lsa, bu yillar sizning pensiya stajingizga kirmaydi. Masalan, 55 yoshli Oysha opa qishloq xo'jaligida 15 yil rasmiy ishlagan, so'ngra 10 yil davomida dehqonchilik bilan shug'ullanib, hech qanday rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tmasdan va ijtimoiy to'lovlar qilmasdan daromad topgan. Uning mehnat daftarchasida 11 yil staj bor, ammo yangi qoidalarga ko'ra bu yetarli emas. Oysha opa to'liq pensiya olish uchun
yana bir necha yil rasmiy ishlashi yoki kamida norasmiy ishlagan davrlar uchun ixtiyoriy ravishda badal to'lashi kerak bo'ladi. Agar u bu borada oldindan choralar ko'rmasa, pensiya yoshiga yetganida unga faqat minimal yoki ijtimoiy nafaqa tayinlanishi mumkin. Bu esa uning avvalgi turmush darajasini saqlab qolishiga imkon bermaydi. 2. Mehnat daftarchasi yo'qolgan yoki undagi yozuvlarda kamchiliklar bo'lgan fuqarolar. Eski tizimda bu muammo hal etish osonroq edi. Chunki ko'pincha arxivlar orqali ma'lumotlarni tiklash mumkin edi. Lekin bugungi kunda agar bu ma'lumotlar elektron bazada aks etmagan bo'lsa, muammoni hal qilish ancha qiyinlashadi. Masalan, 6 yoshli Baxtiyor aka umrining 30 yilini turli korxonalarda ishlagan, lekin bir necha 100 yillikda uning mehnat daftarchasi yo'qolgan va hujjatlar to'liq rasmiylashtirilmagan. Hozir u nafaqaga chiqmoqchi bo'lganida pensiya jamg'armasi tizimida uning faqat 15 yillik rasmiy staji aks etganini ko'rdi. Qolgan 15 yil uchun to'lovlar qilinmagan yoki ma'lumotlar bazaga kiritilmagan. Endi u har bir ish joyidan alohida ma'lumotnoma to'plashi, arxivlarga murojaat qilishi va hatto sud orqali stajini tasdiqlashi kerak bo'ladi. Bu esa juda ko'p vaqt va kuch talab qiladi. O'tdi. Yillar davomida turli xil sohalarda, jumladan yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ishlaganlar. Tadbirkorlar o'zlariga tegishli pensiya badallarini o'z vaqtida va to'g'ri to'laganlariga ishonch hosil qilishlari shart. Masalan, 58 yoshli Davron aka oxirgi 15 yilni yakka tartibdagi tadbirkor sifatida faoliyat yuritgan. Uning hisobchisi ishlagan yillarda ba'zan badallar noto'g'ri hisoblangan yoki kechikib to'langan. Agar u bu kamchiliklarni hozirdan bartaraf etmasa, pensiya hisoblashda muammolarga duch kelishi mumkin. Pensiya fondi avtomatik tizimi faqat rasmiy to'lovlarni inobatga oladi va agar qandaydir xato bo'lsa, Davron aka uni o'zi tuzatish kerak bo'ladi. Kimlar tashvishlanmasligi kerak yoki kamroq tashvishlanishi mumkin. Butun ish faoliyati davomida rasmiy davlat tashkilotlarida ishlagan va mehnat daftarchasi to'liq yuritilgan fuqarolar. Agar sizning barcha ish yillaringiz rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tkazilgan va har oyda ijtimoiy sug'urta badallari to'langan bo'lsa, sizning holatingiz nisbatan barqaror hisoblanadi. Misol uchun, Emin yoshli Nodira xola 28 yil davomida davlat maktabida o'qituvchi bo'lib ishlagan. Uning barcha ish staji to'liq hujjatlashtirilgan, mehnat daftarchasi tartibli yuritilgan va pensiya jamg'armasi ma'lumotlar bazasida uning har bir ishlagan kuni va undan to'langan badallar aks etgan. Nodira xola pensiya yoshiga yetganda pensiya olish jarayoni ancha sodda bo'ladi. Chunki uning ma'lumotlari allaqachon elektron tizimda mavjud. Shunday bo'lsa-da, u ham o'z ma'lumotlarini tekshirib turishi ortiqcha bo'lmaydi. 2. Allaqachon pensiyaga chiqqan fuqarolar. Agar siz allaqachon pensiyaga chiqqan bo'lsangiz va pensiyani muntazam olib turgan bo'lsangiz, yangi qoidalar sizning hozirgi pensiya miqdoriga bevosita ta'sir qilmaydi. Biroq agar siz ishlashni davom ettirayotgan bo'lsangiz, kelajakda pensiya qayta hisoblash imkoniyatlari yoki qo'shimcha pensiya olish imkoniyatlari mavjud bo'lishi mumkin. Masalan, 68 yoshli Mahmud bobo 8 yil avval pensiyaga chiqqan va hozirda pensiyasini muntazam olmoqda. Uning pensiya miqdori avvalgi qoidalar bo'yicha hisoblangan. Yangi islohotlar uning hozirgi pensiyasiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmaydi. Biroq agar Mahmud bobo ishlashni davom ettirsa va uning ish beruvchisi undan badal to'lasa, kelajakda uning pensiyasi qayta hisoblanishi mumkin. Ikkinchi asosiy qism istisnolar, qaltis jihatlar va sezilmas nozikliklar. Har qanday tizimda bo'lgani kabi, pensiya tizimida ham bir qator istisnolar, e'tibor berish lozim bo'lgan qaltis jihatlar va odatiy ko'zdan yashirin bo'lgan nozikliklar mavjud. Ularni bilish sizga ko'plab muammolarni oldini olishga yordam beradi. Istisnolar. Bir imtiyozli pensiyalar. Ba'zi kasb egalari, masalan, zararli va og'ir sharoitlarda ishlaganlar, shuningdek ko'p bolali onalar yoki nogironligi bo'lgan shaxslar uchun pensiya yoshi va stajiga oid imtiyozlar mavjud. Masalan, Yexir yoshli Gulnora xola 5 ta farzandning onasi. U avvalgi qonunchilikka ko'ra Yexir yoshda pensiyaga chiqish huquqiga ega edi. Yangi qonunchilikda ham ko'p bolali onalar uchun ma'lum imtiyozlar saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Ammo buning uchun barcha shartlarga, jumladan bolalarni muayyan yoshgacha tarbiyalash va belgilangan minimal stajga ega bo'lish kerak. Bu imtiyozlardan foydalanish uchun tegishli hujjatlarni, tug'ilganlik haqida guvohnomalar, nikoh guvohnomasi va boshqalar taqdim etish muhim. Ikki ayrim kasb egalari.
Ba'zi tibbiyot xodimlari, uchuvchilar, konchilar va boshqa ba'zi sohalar uchun ham maxsus shartlar belgilanishi mumkin. Bu shartlar har doim alohida qonunchilik hujjatlarida ko'rsatiladi. Agar siz shunday sohada ishlagan bo'lsangiz, o'zingizning kasbiy faoliyatingizga doir maxsus qonun normalarini o'rganishingiz shart. Qaltishyatlar, hujjatlarning yo'qolishi yoki noto'g'ri rasmiylashtirilishi. Agar sizning mehnat daftarchangiz yo'qolgan bo'lsa yoki undagi yozuvlar tushunarsiz, to'liq emas bo'lsa, bu jiddiy muammoga aylanishi mumkin. Bu holatda sizga arxiv ma'lumotnomalari ish joyingizdan berilgan tasdiqnomalar yoki guvohlarning ko'rsatmalari kerak bo'lishi mumkin. Biroq elektron tizimga o'tilgani sababli arxiv ma'lumotnomalarini ham pensiya jamg'armasining bazasiga kiritish uchun qo'shimcha harakatlar talab qilinishi mumkin. 2. Ijtimoiy sug'urta badallarining to'lanmagani. Ko'pgina ish beruvchilar xodimlarning ish haqidan ijtimoiy sug'urta badallarini ushlab qoladilar, ammo ularni pensiya jamg'armasiga o'tkazmaydilar. Bu holatda sizning stajingizda uzilishlar paydo bo'ladi. Sizning hisobingizda badallar aks etmagani uchun pensiya jamg'armasi bu davrni hisobga olmaydi. Bu ish beruvchi bilan bog'liq muammo bo'lsa-da, uni bartaraf etish sizning zimmangizga tushishi mumkin. Shu sababli har bir fuqaro o'zining ijtimoiy sug'urta to'lovlari holatini muntazam ravishda tekshirib borishi shart. O'tib pensiyaga murojaat qilishni kechiktirish. Ba'zi fuqarolar pensiya yoshiga yetganlarida ham pensiyaga chiqishga shoshilmaydilar. Garchi bu davr uchun kelajakda pensiya miqdori biroz oshirilishi mumkin bo'lsa-da, lekin sizning pensiya stajingizdagi uzilishlar yoki boshqa muammolar hal etilmasdan turib kechiktirish sizga moddiy jihatdan zarar keltirishi mumkin. Masalan, agar sizning 5 yil norasmiy ishlagan davringiz bo'lsa, siz pensiya yoshiga yetib 5 yil o'tib ham o'sha muammoni hal qilmasangiz, o'sha davr baribir hisoblanmaydi. Sezilmas nozikliklar. Bir shaxsiy jamg'arib boriladigan pensiya hisobvarag'ining INPS roli. O'zbekistonda shaxsiy jamg'arib boriladigan pensiya hisobvaraqlari tizimi mavjud. Har bir rasmiy ishlovchi fuqaroning ish haqidan ma'lum bir foiz ushlab qolinib, ushbu hisobvaraqqa o'tkaziladi. Bu mablag'lar pensiya jamg'armasidagi asosiy pensiyadan tashqari qo'shimcha pensiya manbai bo'lib xizmat qilishi mumkin. Ko'pchilik bu hisobvaraqning mavjudligini bilmaydi yoki unga e'tibor bermaydi. Shuning uchun o'zingizning INPS hisobvaraqingizdagi mablag'lar holatini muntazam tekshirib turish va ularni to'g'ri boshqarishni o'rganish muhimdir. Harbiy xizmat yoki oliy ta'lim davrining hisoblanishi. Harbiy xizmat davri odatda pensiya stajiga qo'shiladi. Oliy ta'lim muassasalarida kunduzgi bo'limda o'qigan davr ham pensiya stajiga qo'shilishi mumkin, ammo bu borada ham aniq qoidalar va cheklovlar mavjud. Ba'zi hollarda bu davr faqat ma'lum bir muddatgacha hisobga olinishi mumkin yoki faqat ma'lum shartlar bajarilganda inobatga olinadi. Masalan, 48 yoshli Alisher aka universitetda 5 yil kunduzgi bo'limda o'qigan va harbiy xizmatni o'tagan. U o'qish va harbiy xizmat davrlarini pensiya stajiga qo'shish imkoniyatini aniqlash kerak. Pensiya qayta hisob kitoblari. Agar siz pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlash davom ettirsangiz va siz uchun ijtimoiy badallar to'lanishda davom etsa, har 2 yilda bir marta sizning pensiyangizni qayta hisoblash uchun murojaat qilish huquqiga egasiz. Bu holatda sizning pensiya miqdoringiz oshishi mumkin. Bu imkoniyatdan foydalanishni unutmang, dedi. Eski va yangi hisoblash usullari o'rtasidagi farq. Pensiya hisoblash metodologiyasi yillar davomida o'zgarib turadi. Eski qoidalar bo'yicha hisoblangan pensiya miqdori bilan yangi qoidalar bo'yicha hisoblangan pensiya miqdori farq qilishi mumkin. Bu farqni tushunish va siz uchun qaysi variant foydaliroq ekanligini bilish uchun mutaxassis bilan maslahatlashish tavsiya etiladi. 5. Yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun soliq to'lovlarining ahamiyati. Yakka tartibdagi tadbirkorlar nafaqat daromad solig'ini, balki pensiya fondiga majburiy badallarni ham o'z vaqtida to'lashlari kerak. Agar bu badallar to'lanmasa, ular uchun ish staji hisoblanmaydi. Ko'pchilik tadbirkorlar bu badallarning ahamiyatini tushunmasdan ularni to'lamaydi va natijada pensiyasiz qolish xavfi ostida qoladi. Har bir tadbirkor o'zining soliq va pensiya badallari to'lovlari holatini e-soliq xizmati orqali muntazam tekshirib turishi shart. Amaliy maslahatlar, nimalar qilish kerak? Endi eng muhim qismga o'tamiz. Sizning pensiya kelajagingizni ta'minlash uchun aniq qadamlar va ko'rsatmalar. Men sizga hozirning o'zida nimadan boshlash kerakligini tushuntiraman. 1. Birinchi qadam, o'zingizning mehnat stajingizni va pensiya jamg'armasiga to'langan badallar holatini tekshiring.
Qayerga murojaat qilish kerak? Siz bu ma'lumotlarni bir necha usulda olishingiz mumkin. Eng zamonaviy va tezkor usul bu Maybek Oqquf o'z yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidagi elektron mehnat daftarchasi yoki pensiya stijini tekshirish xizmatidan foydalanish. Bu yerda siz o'z ish stijingiz, pensiya jamg'armasiga to'langan badallar va jamg'arib boriladigan pensiya hisobvarag'ingizdagi mablag'lar haqida batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Agar sizda internetga kirish imkoniyati bo'lmasa yoki elektron xizmatlardan foydalanish qiyin bo'lsa, yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilishingiz mumkin. O'zingiz bilan pasport va mehnat daftarchangizni olishni unutmang. U yerda mutaxassislar sizning so'rovingizga binoan ma'lumotlarni taqdim etishadi. Nimalarni tekshirish kerak? Har bir ish joyingizning boshlanish va tugash sanalari, lavozimingiz va eng muhimi o'sha davrlar uchun pensiya jamg'armasiga ijtimoiy badallar to'langanligi. Agar qandaydir uzilishlar yoki nomuvofiqliklar mavjud bo'lsa, ularni darhol aniqlashga harakat qiling. 2. Ikkinchi qadam, yo'qolgan yoki noto'g'ri ma'lumotlarni tiklash uchun hujjatlarni to'plang. Agar pensiya jamg'armasi ma'lumotlar bazasida sizning stajingiz to'liq aks etmagan bo'lsa, sizning oldingi ish joylaringizdan ma'lumotnomalar, agar korxona hali mavjud bo'lsa, yoki arxiv ma'lumotnomalarni olishingiz kerak bo'ladi. Qayerga murojaat qilish kerak? Korxonaning o'zi, agar u faoliyat yuritayotgan bo'lsa, yoki tegishli davlat arxivlariga. Har bir viloyatda o'z arxivlari mavjud. Arxivlardan ma'lumot olish uchun ariza yozishingiz va pasport nusxasini taqdim etishingiz kerak. Agar ma'lumotnomalarni olishning iloji bo'lmasa, bu holatda sizning ish stajingizni sud orqali tasdiqlash imkoniyati mavjud. Buning uchun sizga guvohlar ko'rsatmalari va boshqa bilvosita dalillar kerak bo'lishi mumkin. Bu jarayon ancha murakkab va vaqt talab qiladi. Shuning uchun bunga imkon qadar oldinroq tayyorgarlik ko'ring. 3. Uchinchi qadam. Pensiya jamg'armasi mutaxassislari bilan maslahatlashing. Sizning holatingiz noyob bo'lishi mumkin. Barcha ma'lumotlaringizni to'plaganingizdan so'ng pensiya jamg'armasi bo'limiga tashrif buyuring va shaxsiy maslahat oling. Ular sizning hujjatlaringizni ko'rib chiqib, aniq bir yo'l xaritasini tuzib berishlari mumkin. Qanday savollar berish kerak? Mening stajim to'liq hisobga olinganmi? Pensiya miqdorimni oshirish uchun qanday qo'shimcha imkoniyatlar bor? Qaysi hujjatlarim yetishmayapti? Keyingi qadamlarim qanday bo'lishi kerak? Uchrashuvga tayyorgarlik. Barcha hujjatlaringizni, pasport, mehnat daftarchasi, barcha ma'lumotnomalar o'zingiz bilan oling. Savollaringiz ro'yxatini tuzib boring. 4. qadam. O'zingizning individual jamg'arib boriladigan pensiya hisobvarag'ingizni tekshiring. Yuqorida aytib o'tganimdek, bu sizning kelajakdagi qo'shimcha pensiyangizning manbai bo'lishi mumkin. Bu ma'lumotni ham Maybek.uz orqali yoki pensiya jamg'armasiga murojaat qilib olishingiz mumkin. Agar mablag'lar noto'g'ri o'tkazilgan bo'lsa, ish beruvchingiz bilan bog'laning. 5. qadam. Pensiyaga murojaat qilish. Hujjatlar tayyor bo'lganda, pensiyasi yoshiga yetishingizdan bir necha oy oldin pensiyaga murojaat qilishni rejalashtiring. Bu jarayon kechikishlar bilan bo'lishi mumkinligini hisobga oling. Kerakli hujjatlar ro'yxati standart holat uchun. Pasport, asl nusxasi va nusxasi. Mehnat daftarchasi, asl nusxasi va nusxasi. Diplom oliy ta'lim davrini hisobga olish uchun asl nusxasi va nusxasi. Harbiy bilet, harbiy xizmat davrini hisobga olish uchun asl nusxasi va nusxasi. Nikoh guvohnomasi. Agar familiya o'zgargan bo'lsa, asl nusxasi va nusxasi. Tug'ilganlik haqida guvohnoma, agar oilaviy holatga bog'liq imtiyozlar bo'lsa, masalan, ko'p bolali onalar uchun asl nusxasi va nusxasi. Ish joyidan ma'lumotnoma, ish haqi haqida ma'lumot va boshqa kerakli ma'lumotnomalar. Soliq to'lovchining identifikatsiya raqami (STIR). Bank hisob raqami ma'lumotlari pensiyani o'tkazish uchun qayerga topshirish kerak? Pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlariga yoki davlat xizmatlari markazlariga shaxsan murojaat qilishingiz mumkin. Ba'zi xizmatlar Maybek.uz portali orqali ham onlayn tarzda taqdim etilmoqda, ammo pensiyani rasmiylashtirishda ko'pincha shaxsiy ishtirok talab qilinadi. 6. qadam. Agar ariza rad etilsa yoki pensiya miqdori past bo'lsa, nima qilish kerak? Agar sizning pensiya arizangiz rad etilsa yoki hisoblangan pensiya miqdori sizni qanoatlantirmasa, sizda yuqori turuvchi organlarga, pensiya jamg'armasi rahbariga, bandlik va mehnat munosabatlari vazirligiga shikoyat qilish huquqingiz bor. Agar bu ham yordam bermasa, sud orqali o'z huquqlaringizni himoya qilishingiz mumkin.
Bu jarayonda sizga malakali yuridik yordam kerak bo'lishi mumkin. Xulosa aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek, pensiya masalasi shunchaki yoshga yetish va arizani topshirishdan iborat emas. Bu o'z kelajagingiz uchun mas'uliyatni his qilish, o'z ma'lumotlaringizni muntazam tekshirib borish va kerak bo'lsa tegishli choralar ko'rishni talab qiladigan murakkab jarayon. Dardim yoshdan oshgan har bir fuqaro uchun bu ma'lumotlar nihoyatda muhim. Hozirdan harakat qiling, pensiya yoshiga yetganingizda kutilmagan muammolarga duch kelmaslik uchun. Ushbu video siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. Iltimos, o'z fikr va savollaringizni izohlarda yozib qoldiring. Men ularga javob berishga harakat qilaman. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling, chunki bu kabi muhim ma'lumotlar bilan muntazam ravishda bo'lishib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat, o'zingizni asrang.